fun. Woo! Git bakma bu. İşle. Bakma bu ne? Bakma. Bana. Git. Biz biz bizim. Hamma gül bilan keladi, bizga pizza bilan kela qoldi. Hamma gül bilan kelardi, bizga pizza bilan keldi. Happy birthday. Sahnaga chiqmayman, mazam bo'lmayapti deyapti hozir. Mana sariq bola pizzadan olib qo'ydi. Rahmat. Kuch beradi, kuch aka. Bomba bo'lgan. Kuch beradi. 2 kun bomba bo'lgan. 3-chi kuni vaqtcha bomba bo'ladi. Vaqtcha portlaydi bugun. Bo'lak guldiros narsalar bo'lsa. Settamiz bugun. Bun bo'ladi, xudo xolos. Do'stlar, mana keldik, pitsalarni yeb olib, endi bu yerda peshkada biz. Hammangizga rahmat. Har bir uylangan mana ro'zg'or keldi. Ro'zg'or keldi. Malades o'g'il bola. Kasalbumi. Tez harakat qordim. Konsept bori zo'r bo'ldi. Xuddi aristokrat. Dahshat oldi. Yaxshi bo'ldi. Ketdi. Adam bo'lmaysan. Dahshat oldi.